Bugun dasturimizda Emmanuel Macronning Samarqandga tashrifi, O'zbekiston va Fransiya o'rtasida qanday kelishuvlar imzolandi. O'zbekistonda pensiya fuqarolariga hech qanday hujjatlarsiz tayinlanadi. Ushbu amaliyot qachondan ishga tushadi? Respublikamizda avtomobil yo'llari infratuzilmasini rivojlantirishga oid qanday ishlar qilindi? Kaliforniyada yirik yong'in yuz berdi. Hodisadan kamida 4000 kishi jabr ko'rgan. Assalomu alaykum. Efirda hudud informatsion dasturi studiyadan Barazimov yaqin daqiqalar ichida men va hamkasblarim kunning muhim voqea hodisalar tafsilotini e'tiboringizga havola etamiz. Dasturlarimiz orqali xabar berib borayotganimizdek, Fransiya Respublikasi prezidenti Emmanuel Macron davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyevning taklifiga binoan yurtimizda rasmiy tashrif bilan bo'lib turibdi. Bugun ikki mamlakat yetakchilari o'rtasida oliy darajadagi muzokaralar o'tkazilmoqda. Bundan tashqari prezidentlar yetakchi kompaniyalar va bank moliya institutlari ishtirokidagi qo'shma biznes forumi ishida ham ishtirok etdilar. Summit yakunida bir qator hukumatlar aro va idoralar aro bitimlar hamda savdo investitsiyaviy kelishuvlar to'plamini qabul qilish ko'zda tutilgan. Muxbirimiz Umidaxon Olimova voqealar markazidan xabar qiladi. Samarqand shahrida tashrifning asosiy tadbirlari Fransiya yetakchisini rasmiy kutib olish marosimidan boshlandi. Kongress markazi oldidagi maydonda faxriy qorovul saf tortdi. O'zbekiston prezidenti oliy martabali mehmonni samimiy qarshi oldi va shohsupaga taklif qildi. Harbiy orkestr ijrosida ikki mamlakat madhiyalari yangradi. Prezidentlar rasmiy delegatsiyalar a'zolarini qutladilar. Faxriy qorovul davlat rahbarlari oldidan tantanali yurib o'tdi. Shundan so'ng prezidentlar tor doiradagi uchrashuvni o'tkazdilar. Unda davlat rahbarlari xalqaro va mintaqaviy ahamiyatga molik dolzarb masalalar yuzasidan fikr almashdilar. Yetakchilar Fransiya bilan O'zbekiston o'rtasidagi keng qamrovli hamkorlikni yanada rivojlantirish masalalarini atroflicha muhokama qildilar hamda ikki tomonlama munosabatlarni strategik sheriklik darajasiga ko'tarishga kelishib oldilar. Muzokaralar ikki mamlakat rasmiy delegatsiyalari ishtirokida kengaytirilgan tarkibda davom etdi. Unda tomonlar faol siyosiy aloqalarni, parlamentlar, hukumatlar, tashqi siyosiy va iqtisodiy idoralarning muntazam muloqotini davom ettirishga e'tibor qaratdilar. Davlatimiz rahbari qazib olish tarmog'i, strategik xomashyo resurslari qayta ishlash, gibrid, quyosh va shamol elektr stansiyalarini qurish, suv ta'minoti tizimlarini modernizatsiya qilish, aqlli qishloq xo'jaligini joriy etish, shahar va transport infratuzilmasini rivojlantirish, turizmni hamkorlikning ustuvor sohalari sifatida qayd etdi. Fransiyaning turli shaharlaridan Samarqand, Buxoro va Xivaga charter reyslarini tashkil etgan holda sayyohlar almashinuvini rivojlantirish dasturini ishlab chiqish tashabbusi ilgari surildi. Samarqand shahrida bo'lib o'tgan muzokaralar yakunida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Fransiya Respublikasi prezidenti Emmanuel Macron qo'shma bayonot qabul qildilar. Prezidentlar huzurida moliya, ta'lim, madaniyat va ikki tomonlama hamkorlikning boshqa yo'nalishlari bo'yicha 8ta ikki tomonlama hujjat imzolandi. Umida Olim va Asirbek Olimov, Dilshod Soatov, Samarqanddan. Prezident Shavkat Mirziyoyev Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qasim-Jomart Tokayevning taklifiga binoan 2-3 noyabr kunlari Turkiy davlatlar tashkiloti davlat rahbarlari kengashining navbatdagi yig'ilishida ishtirok etish uchun amaliy tashrif bilan Ostona shahrida bo'ladi. Qayd etish joizki, summit kun tartibidan tashkilot doirasidagi ko'p tomonlama hamkorlikni, eng avvalo, savdo-iqtisodiyot, investitsiya, transport, kommunikatsiya, ekologiya, madaniy, gumanitar va boshqa sohalarda yanada rivojlantirish masallari o'rin olgan. Tashrif tafsilotlari haqida batafsil dasturlarimiz davomida ma'lumot berib boramiz. Ma'lumki, 1992-yil 28-noyabr kuni O'zbekiston iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga a'zo bo'lgan. Shundan buyon mamlakatimiz mazkur xalqaro tuzilma doirasidagi sheriklar bilan samarali hamkorlik qilib kelmoqda. Bugun poytaxtimizda ushbu tashkilotga a'zo davlatlar transport vazirlari kengashining 12-chi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda 10 davlatning transport vazirlari sohadagi muammolar va kelgusidagi rejalarni muhokama qilishdi. Hozirgi reportajimiz shu haqda.
İqtisodiy hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning transport vazirlarining 12-yig'ilishdagi asosiy voqelik Toshkent deklaratsiyasini qabul qilinishi bo'ldi. Asosiy maqsad esa hamkorlikni rivojlantirish va protsessual to'siqlarni bartaraf etish. Unga ko'ra Samarqand iqtisodiy hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlarning havo hubiga aylantiriladi. Ya'ni parvozlar aynan shu manzildan amalga oshiriladi. Katta 10 ta mamlakatdan iborat bo'lgan tashkilot bu a'zo mamlakatlardan va buni odam soni jihatdan ham, madaniyati jihatdan ham, turistik qobiliyatidan kelib chiqadigan bo'lsak ham nihoyatda yirik-yirik davlatlar. Kamida birinchi navbatda Samarqand qadimiy shu bizani durdonamizni Samarqandni turistik potensialini rivojlantirish olib keladi. Ya'ni o'zaro bu iqtisodiy rivojlantirishga ham olib kelishi mumkin. Bundan tashqari shu aytganimdagi biznesni ham mobilligini oshirgan holda biznes qobiliyatini ham rivojlantirishga olib keladi. Yig'ilishda dunyoda yuzaga kelgan murakkab vaziyatda transport va logistika zanjirlarining uzilishi va ularning oqibatlari, muqobil yo'laklarni rivojlantirish, yuk tashuvlariga ruxsat tartib tamoyillarini soddalashtirish kabi masalalar muhokama qilindi. Tadbirda so'zga chiqqan davlatlarning transport vazirlari sohadagi dolzarb muammo va takliflar haqida fikr bildirishdi. Ben öncelikle Özbekistan'da bulunmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. O'zbekistonda bu kabi nufuzli tadbirda ishtirok etayotgan Karimdan ochiq mamnunman. O'zbekiston, Turkmaniston, Eron va Turkiya kabi imzolangan hamkorlik asosida endilikda juda yaqin iqtisodiy hamkorlarga aylanamiz. Ya'ni O'zbekistonni Turkiya osmonidan o'tkazib, dengizga chiqishiga yordam beramiz. Bu orqali esa davlatlarimiz orasidagi hamkorlikni yanada mustahkamlaymiz. Tadbir so'ngida hamkor tomonlar bilan memorandum imzolandi. Shundan so'ng iqtisodiy hamkorlik tashkilotining bosh kotibi va transport vaziri ishtirokida press-konferensiya tashkil etildi. Aholiga pensiya tayinlash bo'yicha ko'rsatiladigan davlat xizmatlari sifatini yanada oshirish borasida prezident qarori qabul qilindi. Undan yurtdoshlarimizni xursand qiladigan bir nechta bandlar o'rin olgan. Xususan qarorga ko'ra 2025-yildan boshlab fuqarolarga hech qanday hujjatsiz avtomatik tarzda pensiya tayinlash imkoniyati yaratiladi. Muxbirimiz Dildora Abduxalilova ushbu qulayliklar haqida batafsil so'z yuritadi. 2022-yilning 1-iyuniga qadar fuqarolardan pensiya tayinlashda 14 ta tashkilotdan 30 dan ortiq hujjatlar yig'ish talab etilar edi. Bunga esa o'rtacha 6 oydan oshiq vaqt sarflangan. Yangi qarordan so'ng fuqarolarga pensiya tayinlash uchun hech qanday hujjatlar yig'ish talabi qo'yilmaydi. Ya'ni ularning ma'lumotlari bazadan avtomatik ravishda olinadi va nafaqa tayinlanganligi haqidagi ma'lumotlar fuqarolarning mobil qurilmalariga SMS xabarnoma shaklida yuboriladi. Pensiya tizimini raqamlashtirish fuqarolarimiz duch kelayotgan muammolar va ovoragarchiliklarni oldini olishga qaratilgan. Agar texnologiyalar sohada keng qo'llanilsa, birinchidan vaqtdan yutasiz. Ikkinchidan idora-idora hujjat yig'ib sarson bo'lmaysiz. Jamg'arilgan pensiya mablag'larini olish uchun pensiya jamg'armasi tomonidan beriladigan sertifikat berish tizimi bekor qilinmoqda hamda buning o'rniga fuqarolar jamg'arilgan pensiya mablag'larini shu yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali yoki bank mobil ilovalar orqali olishlari mumkin bo'ladi. Shu 2025-yil 1-martdan boshlab pensiya yoshiga yetgan fuqarolar, erkaklar 60 yoshga yetgandan so'ng, ayollar 55 yoshga yetganidan so'ng shu avtomatik ravishda ularga pensiya tayinlab beriladi. Pensiya miqdoridan norozi bo'lgan fuqarolarga pensiyani to'xtatib turish huquqi beriladi. Pensiya jamg'armasiga ariza bilan murojaat qilishlari mumkin. Fuqarolarning ma'lumotlarini elektron bazadan olish tartibi o'tgan yildan joriy etilgan edi. Yangi tartib esa kengroq imkoniyatlarni o'z ichiga olmoqda. Eng ahamiyatlisi esa pensiya yoshiga yetsangiz, o'sha kunning o'zidayoq bazaga kiritilasiz. Shubhasiz ushbu qulayliklar yurtdoshlarimizning munosib turmush kechirishlari uchun xizmat qiladi. Poytaxtimizda Markaziy Osiyoda Birlashgan Millatlar Tashkiloti korrupsiyaga qarshi konvensiyasining amalga oshirilishini jadallashtirish bo'yicha mintaqaviy konferensiya tashkil etildi. Unda Markaziy Osiyo davlatlarining korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha mas'ul davlat idoralari rahbar va xodimlari, xalqaro hamda nodavlat tashkilotlarining yetakchi ekspertlari ishtirok etishdi. Muxbirimizning hozirgi lavhasi shu haqda.
Korrupsiya bu shaxsiy naf ko'rish maqsadida davlat hokimligini suiiste'mol qilishdir. Ushbu qisqa ammo keng qamrovli ta'rif Birlashgan Millatlar Tashkilotining korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha konvensiyasida keltirib o'tilgan. Illatga qarshi kurashda yana qator vazifalarni, tavsiyalarni o'z ichiga olgan hujjatda yana Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasida hub, ya'ni muloqot maydonini yaratish ham ko'zda tutilgan edi. Bugungi konferensiyada aynan shu kabi vazifalarni jadallashtirish haqida so'z bormoqda. Korrupsiyaga qarshi konvensiya talablarini amalga oshirish mintaqadagi barcha davlatlar ishtirok etadigan yagona xalqaro mexanizm sanaladi. Shuning uchun Birlashgan Millatlar Tashkilotining giyohvand moddalar va jinoyatchilikka qarshi kurashish boshqarmasi tomonidan Markaziy Osiyoda korrupsiyaga qarshi konvensiyani jadal amalga oshirish bo'yicha mintaqaviy platformani ishga tushirish ko'zda tutilmoqda. Korrupsiya muammosiga qarshi 10 ta davlat alohida yechim izlaganidan ko'ra, hamjihatlikda bitta davlatli pilot loyiha sinab ko'rilib, o'zini oqlaganidan so'ng qo'shni mamlakatlarda ham tatbiq etilgani maqsadga muvofiq. Bu ko'p resurslarni tejabgina qolmay, global muammoga global yechim takliflarini beradi. Platformaning o'ziga xos vazifalari o'zaro axborot va ta'lim almashish, bilimlarni boshqarish va mintaqada korrupsiyaga qarshi kurash siyosatining ustuvor yo'nalishlari bo'yicha kelishuvlar uchun forum tashkil etish, hamkorlikni muvofiqlashtirishni takomillashtirishga qaratiladi. Yig'ilishda Birlashgan Millatlar Tashkiloti korrupsiyaga qarshi konvensiyani jadal amalga oshirish uchun Toshkent shahrida Markaziy Osiyo mintaqaviy platformasini ishga tushirish to'g'risida qaror qabul qilindi. Yulduzxon Olimova, Sirojiddin Hoshimjonov, Sevinch Akmalova, Hudud informatsion dasturi uchun. Kaliforniyaning Riverside okrugida yong'in sodir bo'ldi. Manzildan mingdan ortiq insonlar evakuatsiya qilingan. Ma'lumotlarga ko'ra, yana 2000ga yaqin fuqarolar xavfsiz hududlarga ko'chirilishi lozim. Qayd etilishicha, yong'in oqibatida kamida 4000 kishi zarar ko'rgan. Ayni paytda tabiiy ofatning kelib chiqish sabablari o'rganilmoqda. Hozir dunyo sahnida kuzatilayotgan shu kabi so'nggi voqea-hodisalar tafsiloti bilan xorij xabarlarida tanishasiz. Yaqin sharqdagi vaziyat tobora keskinlashmoqda. Isroil 7-oktyabrdan buyon G'azoga 11 ming marotaba hujum uyushtirganini ma'lum qildi. G'azodagi qurbonlar soni esa 10 mingga yaqinlashib qoldi. Manzilda internet va telefon liniyalari uzilgan. Kecha xorijiy fuqarolarga G'azoni tark etishga ruxsat berildi. Yuzlab xorijliklar, o'nlab jarohatlangan falastinliklar Rafaq chegara punkti orqali Misrga o'tishdi. Biroq ushbu chegara qancha vaqtga qadar ochiq bo'lishi hozircha noma'lum. Meksikaning Akapulko shahrida sodir bo'lgan Otis to'foni qurbonlari soni kundan kunga ortib bormoqda. Tabiiy ofat oqibatida 45 kishi halok bo'lgan va 47 kishi bedarak yo'qolgan. Mazkur bo'rondan so'ng kurort shahar 15 milliard dollar zarar ko'rgan bo'lishi mumkinligi qayd etildi. Ayni paytda 900 mingga yaqin manzil aholisi oziq-ovqat tanqisligini boshdan kechirishmoqda. AQShning Florida shtatida yolg'iz uchuvchi shaxsiy samolyotida halokatga uchragan. Hodisadan so'ng omon qolgan uchuvchi ko'plab alligatorlar bo'lgan suvda qutqaruv guruhini kutib o'tirgan. Ahamiyatlisi, u 9 soatdan so'ng manzilga yetib kelgan qutqaruvchilar tomonidan qutqarildi. Shaxsi oshkor qilinmagan uchuvchi jarohatlangani bois ayni paytda shifoxonaga yotqizilgan. Oliy Majlis huzuridagi jamoat fondi mablag'larini boshqarish bo'yicha parlament komissiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda jamoat fondi tomonidan davlat ijtimoiy buyurtmasi ochiq tanlovga qabul qilingan loyihalar ko'rib chiqildi. Aytish joizki, mazkur tanlovga 24 ta fuqarolik jamiyati institutlarining loyihalari kelib chiqqan bo'lib, shundan 7 ta nodavlat notijorat tashkilotining loyihalari 6 milliard 300 million so'mga qo'llab-quvvatlandi. Tafsilotlar bilan muxbirimiz Oralbek Hamidullayev tanishtiradi. Ma'ruzalarda aytilishicha, ijtimoiy buyurtmalar doirasida 1180 nafar aholini o'zini o'zi ish bilan bandligini ta'minlashda amaliy yordam ko'rsatiladi. Shuningdek, kitobsevar millat shiori ostida Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahar va viloyatlarida 200 dan ortiq tadbirlar o'tkaziladi. Mavzudan kelib chiqib, nodavlat notijorat tashkilotlari aholini tibbiy hamda ekologik madaniyatini yuksaltirish masalasida, aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilish masalalariga o'zlarini hissalarini qo'shishlari kerak edi. Keyingi 5-chi tanlovimizda esa biz asosan najot ta'limdan, tarbiyada hamda bilimda degan bir g'oyani ilgari surgan edik. Xuddi shu g'oya atrofida nodavlat notijorat tashkilotlari o'zlarini ijtimoiy loyihalarini taqdim etishdi hamda ularning eng muhim, eng ijtimoiy ahamiyatga molik jihatlarini o'rgangan holatda g'oliblar aniqlandi. Tanlov natijalariga ko'ra, qabul qilingan 388 ta loyihadan 64 ta loyihani jami 6 milliard so'mgacha qo'llab
qo'llab-quvvatlash bo'yicha qaror qabul qilindi. Davlat grantini ajratishdan ko'zlangan asosiy maqsad jamiyatda sog'lom turmush tarzini targ'ib etish, aholini tibbiy va ekologik madaniyatini yuksaltirish, maktabgacha, maktab va oliy ta'lim muassasalarida ta'lim sifati ustidan jamoatchilik nazoratini tashkil etishdan iborat. Tadbirkor ayol xalqaro ishbilarmon ayollar assotsiatsiyasi tomonidan Anor 2023 respublika ko'rik tanlovining Toshkent shahar bosqichi bo'lib o'tdi. Aytish joizki, mazkur tanlovda ishtirok etish uchun 300 dan ortiq tadbirkor xotin-qizlar tomonidan arizalar kelib tushgan. Saralash bosqichidan o'tganlar esa shahar miqyosida tashkil etilgan tanlovda ishtirok etishdi. Mavzuni muhbirimiz davom ettiradi. 300 dan ortiq ishbilarmon ayollarni bir manzilga jamlagan tanlovni o'tkazishdan maqsad tadbirkorlikni turli yo'nalishlarda faoliyat olib borib, muvaffaqiyatga erishayotgan xotin-qizlarni aniqlash, ularni rag'batlantirishdan iborat deydi tadbirkor ayollar assotsiatsiyasi rahbari. Anor ko'rik tanlovi ananaga aylanganiga 10 yildan oshdi. Bu tadbirimiz juda ham yangi tadbirkorlikka qo'l urgan ayollarga imkoniyat yaratyapti. Faol tadbirkor nominatsiyasidan keyin esa Muhabbat opani navbatdagi g'oliblik qarshi oldi. U Anor 2023 respublika ko'rik tanlovining shahar bosqichida ishtirok etib, g'oliblikni qo'lga kiritdi. Hozirgi kunda o'z mahsulotlarini nafaqat ichki bozorda, balki xorijga ham chiqarayotgan Muhabbat opaning tadbirkorlik ortidan topayotgan yillik daromadi ham kam emas. Bizani yillik daromadimiz 3 milliarddan oshuv. Biz 2017 yildan beri eksport bilan shug'ullanamiz. Bizda Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston davlatlariga biz eksportlarimizni chiqazamiz. Tanlov doirasida assotsiatsiya rahbari Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti rektori bilan memorandum imzoladi. Endilikda mazkur oliy ta'lim muassasasida o'qiydigan va tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan xotin-qizlar assotsiatsiya tomonidan qo'llab-quvvatlanadi. Shuningdek, tadbir davomida tadbirkor ayollarning o'z faoliyati bilan bog'liq ko'rgazmalari namoyishi ham tashkil etildi. Sug'diyona Sobirova, Davron Mirahmedov, Abdulaziz Abdusamatov, Hudud informatsion dasturi uchun. So'nggi yillarda mamlakatimizda yo'l harakati xavfsizligi sohasida mavjud muammolarni bartaraf etish, xalqaro standartlarga muvofiq yo'l transport infratuzilmasini yaxshilashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Va bu borada davlatimiz rahbarining bir qator farmon hamda qarorlari bilan yangi vazifalar va chora-tadbirlar belgilandi. Navbatdagi lavhamizda mazkur vazifalar ijrosi yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlar haqida batafsil so'z boradi. Ayni paytda Olmazor tumanidagi 219-chi maktab qarshisidamiz va bu yerda o'quvchilar xavfsiz harakatlanishi va yo'lni kesib o'tishi uchun maxsus yo'l yotqichlari chizilgan va svetoforlar o'rnatilyapti. Ma'lumot o'rnida aytamiz, 2022-2026 yillar davomida amalga oshirilishga mo'ljallangan xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturi doirasida respublikamiz bo'yicha 15621 dona yangi yo'l belgilari o'rnatilib, 35984 dona yaroqsiz holga kelgani almashtirildi. 6531 dona maktablar oldida tezlikni cheklovchi yo'l belgilari o'rnatilib, 2954 dona yo'nalishlarda dastlabki yo'naltiruvchi va masofa ko'rsatuvchi yo'l ko'rsatkichlari o'rnatildi. Albatta, biz sanaganlarimiz qilingan ishlarning bir bo'lagi xolos. Mutaxassis Toshkent shahri misolida nimalar qilingani haqida ham gapirib berdi. 250 ta tartibga solinmagan piyodalar o'tish joyida mana shu ko'rib turganingizdek, chaqiruv tugmali svetoforlar bilan jihozlash ishlari ishchilik bilan olib borilmoqda. Yaqin kunlarda bu ishga tushirilib, foydalanishga topshiriladi. Bundan tashqari poytaxtimizning markaziy ko'chalarida, maktablar va maktabgacha ta'lim tashkilotlari atroflarida ma'nan eskirgan yo'l belgilari o'zgartirilib va yo'l yotiq chiziqlari chizilib, yo'l infratuzilmalari yaxshilanib borilmoqda. Yo'lning infratuzilmasini yaxshilash maqsadida yo'l belgilar, svetoforlar o'rnatildi. Yo'l yotiq chiziqlari chizildi, xavfsiz piyodalar o'tish yo'laklari yaratildi. Biroq katta gabaritli yuk mashinalari yo'llarni sifatsiz holga ham keltirmoqda, afsuski. Prezidentning yo'l xo'jaligi sohasini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorda bir qancha vazifalar belgilab berildi. Bular orasida avtomobil yo'llari texnik holati tahlili va harakat xavfsizligi markazi faoliyatini samarali tashkil etish, avtomobil yo'llarining uzoq muddat xizmat qilishini ta'minlash uchun og'ir vaznli transport vositalari harakatini tartibga solishni nazoratda tutuvchi qaror loyihasini Vazirlar Mahkamasiga kiritish. Vazirlar Mahkamasining qaror loyihasi doirasida mana bugungi kunda yuk avtotransport vositalarining
demek havanın hararatı sıx davrlarda mavsumi çekleş hamda demek yük avtotransportlardan tartqı solishnin o'ziga xos xususiyatlarini kelib chiqib vazn va hajm parametrlarini nazorat qilish punktlarini ko'paytirish bunda asosiy demak yük avtotransportlarining demak nazorat punktlarini biz endilikda o'sha xususiy sektorlar bilan jalb qilingan holatda ularni amalga oshirish jarayonlarini ko'zda tutilmoqda. Shu bilan bir qatorda yo'llar holati va infratuzilmasini yaxshilash yo'nalishida viloyat va tuman markazlarida yo'l belgilari, svetoforlar va yoritgichlar o'rnatish, chiziqlar chizish, piyodalar yo'lagini belgilash, umuman yo'llarni tartibga solishga faqat yo'l harakat xavfsizligi tizimi mas'ul bo'lishi hamda bu ishlarni moliyalashtirish uchun tizimda xavfsiz yo'l va xavfsiz piyoda respublika va viloyat jamg'armalari tashkil etilishi belgilangan. Bu hozirgacha olingan va sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan so'nggi xabarlarimiz edi. Doimgidek voqealar rivoji dasturlarimizning keyingi sonlarida shunday ekan, mening yurtim telekanalidan uzoqlashmang. Studiyadan Varazin bo'ldi, yana efir orqali ko'rishguncha xayr, hamisha salomat bo'ling.